сын был в Питере, в Санкт-Петербурге. Он должен был прилететь в аэропорт Ош. Их начали задерживать в аэропорту Бишкек. И унижали его так, короче, они просто издевались там. Qirg'iziston va Tojikiston chegara hududida chiqqan nizo bartaraf etildi, ammo uning oqibatlari insonlar hayotiga ta'sir etmoqda degan xabarlar bor. Rossiyadagi huquq faoli Valentina Chupik qo'shni davlat fuqarolariga nisbatan noqonuniy harakatlar bo'lmoqda deb aytdi. Их начали задерживать в аэропорту. Ularni Bishkek va Osh aeroportlarida tutib qolishyapti. Ularga noqonuniy choralar qo'llashyapti. Soatlab ushlab turishibdi. Ovqat berilmayapti. Ularni haqorat qilishyapti. Deportatsiya qilinishlarini aytishyapti. Им говорят, что их депортируют. Ammo Qirg'iziston Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi chegara xizmati ushbu da'voni asossiz deb rad etdi va bu kabi iddaolar millatlararo nizo chiqarishi ehtimolidan ogohlantirdi. BBC O'zbek xizmati Qirg'izistonda murakkab vaziyatlarga tushib qolganini aytgan bir necha kishi va ularning yaqinlari bilan suhbatlashdi. Chegaraga borganimizda erkaklar to'planib turgandi. Ular bizga baqirishdi, ustimizdan kulishdi, so'kib haqoratlashdi. Bizdan pul talab qilishdi, kuch ishlatib olib qo'yishdi. Ulardan keyin qo'riqchilar keldilar. Ular ham sizlarni unday qilib yuboramiz, bunday qilib yuboramiz deb dag'dag'a qilishdi. Nega axir biz oddiy talabalarmiz? Ularga nima yomonlik qildik? Сын был в Питере, в Санкт-Петербурге. Mening o'g'lim Sankt-Peterburgda edi. U O'sh orqali kelish kerak edi. U aeroportga kelishi bilan qirg'izlar va tojiklarni alohida ajratishgan. Ulardan pul talab qilib, 2000 so'mdan yig'ib olishgan. Ularni bir mashinaga solib qayergadir olib ketishgan. Daladagi joyda ularni urishgan. Pul va telefonlarini olib qo'yishgan. Urib-urib O'zbekiston chegarasiga olib borib tashlashgan. O'zbeklar yordam berishgan. Taksiga yo'l kiralarini to'lab, Tojikiston chegarasiga yuborishgan. Biz o'g'lim bilan aloqa yo'qolib, uni 2 kun topa olmagach, Tojikiston ichki ishlar boshqarmasiga ariza yozgandik. Ularni bir ahvolda topishdi. Hozir tibbiyot ekspertizasidan o'tkazdik. Ahvoli yomon. Tojikiston tomoni Qirg'izistondan deportatsiya qilingan 42 nafar fuqarosi ro'yxatini matbuotda e'lon qildi. Biz gaplashgan tibbiyot oliygohining talabasi esa o'zining qo'shni mamlakatdan deportatsiya qilingani yoki yo'qligini bilmasligini aytadi. Notinchlikdan so'ng bizga 20 kun ta'til berishdi. Avvalgi vaqtinchalik onlayn tartibda o'qishimizni aytdilar. Keyin esa fikrlari o'zgardi. Shu bilan sentyabrda kelasizlar deyishdi. Biz 10 ga yaqin kishilar bilan suhbatlashdik. Ko'pchilik ayni holatlarni tasdiqladi. So'nggi kunlarda esa Tojikiston ham o'z hududidagi Qirg'iziston fuqarolarini deportatsiya qilayotgani haqida xabarlar chiqmoqda. Ammo ham Tojikiston ham Qirg'iziston rasmiylari qo'shni davlat fuqarolariga qarshi noqonuniy yoki zo'ravon xatti-harakatlar bo'lgani haqidagi iddaolarni qat'iy rad etadi.